İçkişlerde işler hamda nazım olami vakili bo'lish. Bir qarashda bu ikisi bir-biriga teskaridek, ammo ular mushtarakdir. İkisi ham inson uchun xizmat qiladi, deydi ham shoir, ham polkovnik Zikrilla Ne'mat. İçkişler Vazirligi Madaniyat saroyida ko'plab she'r va 20dan ortiq kitoblar muallifi bilan Yangi O'zbekistonni birgalikda quramiz nomli nazm va navo kechasi bo'lib o'tdi. Unda vazirlik rahbariyati, faxriylar, yozuvchilar uyushmasi a'zolari, san'at vakillari, shuningdek yosh kursantlar ishtirok etdi. İçkişlerde 30 yıldan ortiq faoliyat yuritgan ijodkorimizning ta'kidlashicha, u shoir sifatida qalam tebratishni maktab davrlaridanoq boshlagan. 5-6 sinfda o'qiyotganimda o'sha she'r yozish mashqlari bo'lardi o'zbek tili adabiyot o'qituvchimiz meni baxtimga mavjud deyish bo'ladi va mana shu paytdan she'r yozganmiz va menda istirodni ko'rib yo'l-yo'riqlar ko'rsatib kutubxonalarga olib borib tuman gazetalariga she'rlarimni chiqarishgan va men birinchi Toshkent davlat universitetini tugatganman va shu matbuot xizmatida ichki ishlar vazirligiga yuborilganman. Bu paytda endi partiya qo'mitasi tomonidan yo'llanmamni yuborlardi, yuborilib ishlab keyin kapitangacha ishlagandan keyin albatta ichki ishlar vazirligi akademiyasini ham tugatib bu sohada ham mana 33 yil ishlab kichik serjant unvonidan polkovnik unvonigacha yetib kelib iste'foga chiqdik. Zikrilla aka juda serqirra va sermahsul ijodkor deb bilaman. Serqirraligi masalan u kishi o'sha she'riyatni ham turli nimalarda masalan g'azallar, muhammaslar yozadi faqatgina o'sha bir she'rlar yozib qolmasa. Ayniqsa Zikrilla aka ijodida yarq etib asosiy bir ko'rinib turadigan yo'nalish bu harbiy vatanparvarlik yo'nalishidagi ijodlari bu respublika miqyosida ham e'tirof etilgan, tan olingan. Ularni vatan tuprog'i degan she'rlarini yod olganman. Ana shu she'rda ham vatanga bo'lgan muhabbatni yorqin namoyon etib berganlar. Ya'ni qanday ichki ishlar organlari xodimlari nafaqat bu oddiy inson, balki bu xalq xizmatchisi, el ardog'i, tunu kun uxlamasdan vatanni himoya qiladigan posbon. Ana shu narsani she'riyat orqali olib chiqib berganlar xalqqa. Mana shu jihati menga juda ham yoqadi. Ta'kidlash lozim, Zikrilla Ne'mat qalamiga mansub bir necha ijod namunalari Ortiq Otajonov, Bobomurod Hamdamov, O'lmas Ollobergenov, Yulduz Turdiyeva kabi xonandalarning ijro mundarijalaridan o'rin olgan.